Endi hozir jamoalarning holati turlicha deb o'ylayman. Garchi Nasaf oxirgi turda durang natija qayd etgan bo'lsa ham, endi Dinamo bilan hamma durang o'ynayapti, shuning uchun to'g'ri qabul qilamiz. Bu uchrashuvda Nasaf favorit nazimdi. Chunki Nasaf birinchidan kubok o'yinlarini qanday o'tkazishni yaxshi biladi va O'zbekiston kubogida muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin o'sha kubok alamini menimcha Paxtakordan olsa kerak deb o'ylayman. Paxtakor harakat qiladi. Paxtakor bittalik o'yinlarda yomon emas. O'yin ham endi Bunyodkor stadionida o'tadi. Bunyodkor stadionida menimcha qarshilik muxlislar ko'proq kiradi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsa, ozgina hali 55 ga 45 qilib turib, Nasafni imkoniyati yuqoriroq baholayman. Endi o'tgan yilgi Paxtakor va bu yilgi Paxtakor o'rtasida katta farq bor. O'tgan yilgi Nasaf va bu yilgi Nasaf o'rtasida u qadar katta farq emas. Ya'ni ketgan futbolchilarning o'rniga o'sha chiziqlar to'ldirildi. Hattoki qo'shimchasiga ham olindi. Paxtakorda esa unaqa emas endi hozir. Milliy chempionatda ham ko'ryapmiz. Milliy chempionatda endi hali kuchga kirdi, hozir yurib ketadi deganimizda to'g'ri qizil kartochkalar ham sabab bo'ldi, boshqa bo'ldi, lekin qizil kartochkalar ham bu tajribasizlikni natijasida Paxtakorda disbalans kichkina o'sha tarkibida juda yosh futbolchilarni kelgani va yetakchi futbolchilarni haddan tashqari yoshi o'tib borayotgani mana shu tomondan endi bu Superkubok finali bo'lgandan keyin yirik hisob qayd etiladi deb o'ylamayman. Kichik hisobda bo'lsa ham Nasaf g'alaba qozonsa kerak. Ya'ni bu 1-0 dir, 2-1 dir, chunki Paxtakor menimcha bu uchrashuvga borini tashlaydi. Bo'lib ham oxirgi turdagi holati ichki muhitda ham baribir aks etib turibdi-ku. Hozir nimadandir Paxtakor futbolchilari rahbariyatini, vakillarini alamini olib berish kerak. Hali tartib qo'mitasi ko'rib chiqishdan oldin.